Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda firibgarlik soni kundan-kunga ko'payib bormoqda. Shu maqsadda 1-noyabrdan 30-noyabrgacha kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi joriy qilingan. Bu oylik doirasida biz fuqarolarga nimani yetkazmoqchimiz? Birinchi navbatda bank plastik karta ma'lumotlarini begona shaxslarga bermaslik, tanish yoki notanish shaxslardan kelgan APK kengaytmali virusli fayllarni faollashtirmaslik hamda internetda pulingizni ko'paytirib beraman degan shaxslarga ishonmaslik, onlayn do'konlardan xarid qilganda pulni oldindan tashlab bermaslik kabi jinoyat turlariga aldanib qolishni oldini olishdir. Hozir sizlar bilan birgalikda fuqarolardan ijtimoiy tarmoqlarda sodir etilayotgan firibgarlikni qanday usullarni bilishini va bulardan o'zini qanday himoya qilganligini bilib olamiz. Hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda sodir etilayotgan firibgarlikni qanday turlarini bilasiz va ulardan o'zingizni qanday himoya qilgansiz? Hozirgi kunda ko'plab masalan Telegram messenjerlari orqali APK fayllar, turli xil sizning rasmingiz, mana sizning qanaqadir to'y rasmlari degan har xil shunaqa viruslar tarqalib ketmoqda. Bularni oldini olish maqsadida men masalan Telegram messenjerimga 2 bosqichli kod orqali, 2 bosqichli parol orqali himoyalanganman. Va yana bir qancha o'sha emallarim yoki o'zimni shaxsiy ma'lumotlarimni kodlab yoki o'zimga parol qo'yib himoyalangan. Yaxshi. Onlayn xarid qilganingizda mahsulotni pulini oldindan berasizmi yoki olganingizdan so'ngmi? Qo'limga olganimdan so'ng keyin beraman pulini. Hozirgi kunda yoshlar orasida ko'p tarqalgan ijtimoiy tarmoqlar, jumladan Telegram, Instagram yoki boshqa platformalar orqali insonlarni aldash holatlari ko'p uchramoqda. Bunga misol qilib, Telegramdagi noma'lum shaxslardan kelgan APK fayllarni misol qilib olish mumkin. Va men shaxsan bu narsalarga ishonmayman va himoya tariqasida shu Telegramdagi 2 bosqichlik maxsus parolni o'rnatganman. Internetda pulingizni ko'paytirib beraman deydigan begona shaxslarga fikringiz qanday? Ularga ishonasizmi? Yo'q, albatta ishonmayman, chunki oson pul ko'chirib o'tmaydi. Qo'shimcha ma'lumot sifatida bularni bilib olasiz. Asosan Telegramda kuzatilyapti bunaqa holatlar, APK fayllar kelyapti. Oldinlari bu sizning videoingizmi deb kelardi, hozir to'y albomingiz, sizning to'y albomingiz deb kelyapti. Bu borasida biz ogohlantirildik. Institutimizda, o'zim Medinstitutda o'qiyman, institutimiz tomonidan ichki ishlar kelib, bu haqda juda ko'p ma'lumotlar berildi, fayllar ko'rsatildi. Doimiy ogohlantirib kelyapmiz bu haqda biz. O'sha APK fayllarni ochmaslik haqida ma'lumotlarni olgansiz. Telegramingizda qanday himoya qilgan 2 bosqichli kod qo'yganmisiz yoki? Ha, albatta men boshida Telegram ochgan paytim bu haqda xabardor edim. O'zimni himoyalab oldindan 2 bosqichli parol qo'yib qo'ygandim. Internetda onlayn do'konlardan mahsulot xarid qilganingizda pulni oldindan tashlab berasizmi yoki qo'lingizga olganingizdan so'ngmi? Mahsulotni xarid qilgandan keyin uni ko'rib, o'zimga ishonch hosil qilganimdan keyin uni xuddi o'sha ko'rsatilganda ekanligini ko'rgandan keyin pulni tashlab berishga harakat qilaman. Bu yerda ham yana qo'shimcha ma'lumotlar bor, ko'rib o'rganib oling. Rahmat.